hammas koronavirus hech narsa emas vahima qilish kerak emas Allohga suyansak bas koronavirus hech narsa emas koronavirus hech narsa emas vahima qilish kerak emas tahoratda bo'l koronavirus hech narsa emas koronavirus hech narsa emas vahima qilish kerak emas Allohga suyansak bas koronavirus hech narsa emas koronavirus hech narsa emas vahima qilish kerak emas tahoratda bo'lsak bas koronavirus O'zbekistondan fit.